Assalomu alaykum. Men Jizzax viloyati Zomin tumanida istiqomat qilaman. Ismim Eshimzayev Muhammad, 2002-yilman. Men videolarga qiziqaman, kompyuterga o'zim. Ishlagan videolarni ko'rib, tabolar ko'rdim, video ishlaganini ko'rdim, shunga qiziqib qoldim. Qayerda ishlaganing degan datada dedi. Datadaga qiziqib, datadaga keldim keyin. Men boshida kelganda u yerda ko'p minus taraflar bo'ldi. Qiynalgan tarafim kompyuterda o'rganishga qiynaldim mencha. Bezdog'a menga o'rgatdi. Datadaga kelgandan beri minus taraf oilada ham bo'ldi. Endi oilaviy jarayonda ham uydagilardan yiroqda bo'lish, yiroqda bo'lish endi qiyinda ham qandaydir odamga qiyinchilik tuyuladi. Minus tomonni topolmadim shu paytgacha, lekin do'stlardan minus taraf bor, lekin bitta ikkitasida ko'p emas. Hozirgi kunda hozir o'zgarish katta. O'zimda endi his qilishim bo'yicha, endi boshqalar bilmanki, o'zim his qilishim bo'yicha ancha katta o'zgarish. Videolar montaj qilayotganman, prostadagi sasal boshida o'tganimiz oxiriga kelib turib sasal esimdan chiqyapti. Takrorlashga harakat qilyapman. Bezutog'adan so'rayman, esimdan chiqqanlarini takrorlab har kuni o'zim ustimda ishlab ders jarayonidan keyinroq qolishga ham o'zimga ustimda ko'proq vaqt ajratishga harakat qilyapman.